walls I built, well, baby, they're tumbling down. And they didn't even put up a fight. They didn't even make a sound. I found a way to let you in, but I never really had a doubt. Standing in the light of your halo, I got my angel now. It's like I've been awakened. Every rule I had you breaking. It's the risk that I'm taking. I ain't never gonna shut you out. Everywhere I'm looking now, I'm surrounded by your embrace. Baby, I can see your halo. You know you're my saving grace. You're everything I need and more. It's written all over your face. Baby, I can feel your halo. Pray it won't fade away. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, I can see your halo. Halo, hit me like a ray of sun, burning through my darkest night. You're the only one that I want, and I'm addicted to your light. I swore I'd never fall again, but this don't even feel like falling. Gravity can't begin to pull me back to the ground again. It's like I've been awakened. Keldi-ya. Rasmga tushiraman. Evet, bakalım beraber. Şu lastikte gitar mı? Bu lastik var. Evet, beraber bir masa resmi alalım mı arkadaşlar? Nasıl Basıyoruz, baskıyla. Video Baskı çıkartıyoruz. Ne kadar? 7 lira. İki mal değil mi? Video ara. Video ara. Ha tamam olur. Dans eşyalar. Hey, zaxuya inşallah. Ha Kur'an. Ha bak yiyen. Sen bilan jonim, sen bilan bu hayot asaldir sen bilan. Sakın shunchalar ko'zlarim do'ymidi. Gul qaddi bo'y husni jamolim, qizg'on meni yurisha qo'ymidi. Bu hayot go'zaldir, bu hayot undan ham go'zaldir sen bilan. Qayg'usi hasrati bo'lsa-da, baribir asaldir sen bilan. Sen bilan jonim, sen bilan, bu hayot go'zaldir sen bilan. Sen bilan jonim, sen bilan, hayotim go'zaldir sen bilan. Chiroyda sen bilan tenglashish, yulduzlar uchun ham befoyda. Qidirsang topilmas bu chiroy, gejani quyoshi ul oyda. Bu hayot go'zaldir, bu hayot undan ham go'zaldir sen bilan. Qayg'usi hasrati bo'lsa-da, baribir asaldir sen bilan. Sen bilan jonim, sen bilan, bu hayot go'zaldir sen bilan. Sen Qalbimda gullar ochila boshlar, quvonchim ko'kka sochila boshlar. Chunki sen borsan mening yurtagim, xayollarim sensan. Kelibdi, qamor bilan kelibdi. Kelibdi yor kelibdi, qamor bilan kelibdi. Rahmat. Azizlarim, kechamizning malikasi hamda qiroli to'y davrasida guldiroz qarsak chalamiz. San'atkorlarga kelin salomlar muborak bo'lsin deymiz. Qo'sha qarang. Kamol akam baxtli bo'l yana bir bor. Ana endi urf odatimizga binoan kelin salomlarni olib qo'yamiz. Kamolbekning hamda kelinimizning mehribon ona otalariga. To'ydan muborak bo'lsin deymiz. Kelin poshamiz hamda Kamolbek davramizda to'rda turasizlar. Ushbu oqshom ona otalarga, aziz mehmonlarga, aziz do'stlarimizga, barcha insonlarimizga kelin salomlarni qilib qo'yasiz. Urf odatimizga binoan kelin salomlari. Qani ketdik, ajoyib sozlar bilan kelin salom. Salom salom, kelin salom, akbar Xudoga salom. Salom salom, kelin salom, payg'ambarlarga salom. Odam deb kelgan, allamlarni ko'rgan. Salom salom, kelin salom, qaynonasiga salom. O'g'il deb kerilgan, zarbolni uragan. O'g'il deb kerilgan, zarbolni uragan. Salom salom, kelin salom, qaynonasiga salom. Salom salom, kelin salom, ona joniga bir salom. Rahmat, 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 rahmat. Rahmat. Qarsak chalib qo'yamiz kelin salomlar uchun. Endi Kamolbek. Rahmat. O'z nomida qolaversa aziz mehmonlarimiz nomidan iltimos qilmoqchimiz. Marhamat, tanlab sevgan yoringizning yuzidagi to'yni qabul etsangiz, kelinimizning oy chehlarini ochib qo'ysangiz, aziz mehmonlarimizning bu biroz qarsaklar ostida azizlarim, qarsak chalib qo'yasiz. Rahmat. Ana endi yoshlarimizni urf odatimizga binoan vals soziga, vals soziga chorlaymiz. Sizlar hamda bizlar uchun atalgan vals sozi hamda vals sozi bor ekan. Hurmatli do'stlar, davramizni kengroq ochamiz. Родные мои, для молодоженов белый танец. Qani ketdik, to'ylar to'y bo'lsin, to'ydan muborak bo'lsin deymiz. Настал день, настал час, вы словно сказки все для нас. Вокруг родные друзья, и рядом ты, любовь моя. Позволяю себе прижать, своими свины назвать. На передать, песня припасть, тебя любимая позвать. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Нет ярче солнца для меня, ты белый свет. Тебя люблю, с тобою жить не устану. Твоей мечтой неземной поверь, я стану. Ты словно ангел, моя любовь, моя невеста. Нет ярче солнца для меня, не белых свет. Тебя люблю, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой неземной, поверь, я стану. Yoshlar yana bir bor baxtli bo'lsin. Sinf bilan. Thank Прошу тебя, скажи мне да. Где-то мы вдвоем жить наше счастье проживем. Любовь Бога мне дана, было вместе теперь жена. Здесь сбылись наши мечты, правду милосердишь ты, влюбился я, что будем вместе навсегда. Ты ангел, моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнца для меня не белый цвет. Тебя любить, с тобой жить я не устану. Твоей мечтой не земной, а небесной. Ты ангел, моя любовь, ты ангел, моя любовь, моя невеста. Ведь ярче солнца для меня на белый свет. Тебя любить, с тобой жить я не стану. Твоей мечтой не земной, а небесной. Rahmat, iltimos, qarshi chalamiz. Kelin kuyimizni o'ynab cho'lgan to'ydan chiqariga taklif etamiz. Sovg'a. Sazandalarimiz Ulug' Tangri yalqasin. Ulug' Tangri yalqasin. Yana bir marotaba assalomu alaykum xonimlar va janoblar. Nurdan nuroniy otaxonlarimiz va mehrlari daryo onaxonlar. Lobar chiroyli opa singillarimiz, zabardast bahodir aka ukalarimiz. Avlodimizning davomchilari, aziz farzandlarimiz, barchalarga xush kelibsizlar. Qadaminglarga hasanot deb qolamiz. Hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom ko'rib turishingizdek, elimizning, xalqimizning xizmatda bo'lib kelayotgan, xalqimiz suygan, o'z sohasining zo'r mutaxassisi, o'z sohasining zo'r xonandasi hamda ushbu oqshomimizda onajonlarimizning mehriga sazovor bo'lgan Kamol Shaulov o'ynab turibdilar. San'atkorimizga gulduros qarsak chalamiz ukamizga. Kamolbekka qarsak chalgan insonning qo'li dard ko'rmasin. Hamda ushbu oqshom yonlarida chiroyli bo'lib turgan kechamizning qirolichasi, kechamizning malikasi, kelinni ham ushbu oqshom to'y davrasi bilan muborakbod etamiz. Yoshlarimizga omad va sihat salomatlikni tilab qolamiz. Ushbu oqshom bir necha san'atkorlar, ushbu oqshom bir necha san'atkorlarimiz bor, qolaversa boshlovchilarimiz bor. Mana shu boshlovchilarni davramizga chorlamoqchiman. Eshtemir aka ustozimiz, Sayra opamiz, ham do'stim, ham kasbim Oybek. Davramizga kelmoqlaringizni iltimos qilamiz. Eshtemir akamiz, Oybek, iltimos davramizga keling. Ushbu oqshomni yoshlarimizga, san'atkorlar sulolasida to'y tantana. Lazizbek do'stim, ayangiz, adangiz nomidan ham muborakbod etamiz. To'ydan muborak bo'lsin, kelin muborak bo'lsin. Akalarga omad, baxt bersin ukajonim. Assalomu alaykum o'zlari ulug', qadamlari qutlug', qadr baland qadrdonlari. Barchangizni o'zini qutlug' qadamlari bilan kirib kelgan yangi 2002-yilning ilk kunlarida, shunaqa qutlug' muborak kunlarda Shaulovlar xonadonida, ya'ni Royal to'y kochonasida sizlarni xush ko'rdik. Xush kelibsizlar, qadamlaringizga hasanat. Oqshomingiz ham xayrli bo'lsin, hurmatli va aziz odamlar. Demak, hurmatli aziz mehmonlar, bu oqshom Shaulovlar xonadonida katta to'y, katta tantana. To'yimizning sababchilari baxtli yoshlarimiz Kamoljon ukamiz hamda Gulchehra kelinimizni nikoh to'ylari, orzulari ushalib turgan baxtli damlari. Avvalo yoshlarimizni, qolaversa ularning ota-onasini, barcha yaqinlarini shu bugungi kun bilan, muborak ayyom bilan shaxsan o'z nomidan, qolaversa to'yimizda xizmat qilib turgan bir qancha san'atkor do'stlarimiz bor. Shu san'atkor do'stlarimiz nomidan, qolaversa barcha mehmonlar nomidan yoshlarimizga uzoq umr, baxtli hayot tilaymiz. Qo'yingki, bu yoshlarimiz kelajakda har bitta inson havas qiladigan baxtli oila bo'lishsin. Bularni ko'rgan har bir inson doimo bularga havas bilan qarasin. Allohning mehri ila yaralgan inson. Boringizga shukrlar aytayin shodon. Sizni baxtlar kutsin har lahza, har on. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Hurmatli aziz mehmonlar, demak, Assalomu alaykum, hurmatli uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar, mezbonlar. Mana bugun oqshom kechamizning asosiy sababkorlari bo'lgan davramizning to'riga erishgan kuyov turamiz Kamaljon va uning yoniga yarashgan kelinoyimiz Gulchehraxonlarning baxt afsol kechasi. Men ham bu ikki yoshga uzoq umr, baxt saodat, Kuyton tog'dek boshning tik bo'lishini, musaffo suvdek hayotining tiniq bo'lishini tilab qolaman. Hech qachon kulgan yuzlaringiz so'lmasin. Baxtli bo'lingizlar, baxtlaringizga ko'z tegmasin. Hurmatli aziz mehmonlar, hurmatli aziz mehmonlar, demak, barchangizni o'zini qutlug' qadamlari bilan kirib kelgan yangi 2022-yil bilan chin sidqi dildan muborakbod etaman. Allohim yangi yilda uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, o'rningizga taxt, ishingizga omad, qo'lingizga daromad, yaqinlaringizga quvonch, bir-biringizga esa ishonch keltirsin. Har bir kuningizga Allohim o'zi fayz hamda barakat bersin inshaalloh. Yangi yillar barchangizga muborak bo'lsin. Rahmat, hurmatli do'stlar, aziz mehmonlar, mana ushbu oqshom to'y tantanamiz chiroyli hamda shodiyon fursatlarda boshlandi. To'y tantanamizga to'y boshchilik qilib turgani to'y boshimizni izzat hurmat bilan chorlab qolmoqchimiz. To'y boshimiz marhamat davradoshlar orasida bo'lsangiz, to'y davrasi sizga muntazir. Hurmatli aziz mehmonlar, demak to'y oqshomimizni o'zlarining yaxshi niyatlari bilan boshlab berish uchun to'ra doilarini katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. To'ra doilari marhamat. Marhamat to'ra akamiz ushbu oqshomimizga to'y boshchilik zimmasini o'z boshiga olgan ekan. Bu insonimizni ham xonadondan yaxshi kunlar arimasin. Assalomu alaykum, xush kelibsiz aka. Xush kelibsiz, to'ylar muborak bo'lsin, yangi yillar ham qutlug' bo'lsin. Marhamat. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Xush kelibsiz. Mana bugun Shovullar mashg'alasida katta to'y, tantana. Bu to'yning sababchisi jiyanimiz Kamol bilan kelinimiz Gulchehraxonlarning baxt to'ylari. Jiyanimizni qutlaymiz. Baxtli ol jiyan. Nasib bo'lsa qo'shqan bilan qo'shakar baxtli bo'lsin. To'yimizni ham ochiq deb e'lon qilamiz. Hammamiz Rahmat, Guldiroz qarshi chalamiz akamiz, katta rahmat. Ana endi Kamolbek, o'zingiz uchun tayinlangan ushbu oqshom, rahmat san'atkorlar, katta rahmat. O'zingiz uchun tayinlangan to'y dasturxonda o'tirib bilasizlar, Kamolbek elimiz suygan xonandamiz. Ilohim Gulchehra kelinimiz bilan, kechamizning malikasi bilan qo'shganingiz bilan qo'sha qaring ukajonim. Ayangiz, adangiz omadinglarni, baxtinglarni ko'rsin. Serfarzand bo'linglar. Xalqimizning mana shundan nazardan qolmang hech qachon ham. Katta-katta televideniyalarda, katta-katta salonlarda, to'ylarda xizmat etish Allohim nasib aylasin. Millionlar tanigan yigitsiz ukajonim. Faqat omad, baxt sizga hamroh bo'lsin deya Allohdan niyat qilib qolamiz. Oshiq Oydin Baba G'ambar pirlari har doim sizni qo'llab-quvvatlab yursin. Farzandlaringiz ham edil o'zingizdek yaxshi, halol yigit bo'lsin. Guldiroz qarshi chalamiz Kamoliddin Shaulovga. O'tiringlar yoshlar, ushbu oqshom to'y dasturxon sizlar uchun. Hurmatli do'stlar, Oybek hamkasbim, hammanglarni aziz Turkmaniston elim yetib kelgan yangi yil bilan chin qalbimdan muborakbod etmoqchimiz. San'atkorlar nomidan, oilam nomidan. Mana yangi yil keldi. Yangi yilda barchalarga omad, baxt keltirsin, rizq, davlat keltirsin. Yangi yil barchalarga tushumli bo'lsin. Yangi yil qor bobo hamda qor qizsiz bo'lmaydi. Ushbu oqshom kelinglar, sizlar ham bizga yordam bersanglar, kelindir kuyovimizni tabriklab, qor qizimiz hamda qor bobomiz eshikda turibdilar. Bitta tabriklab ketamiz deya iltimos qildilar, bizga ham navbatni beringlar deya. Endi sizlarning guldiroz davomiy qarsaklaringiz ostida ana endi chalinglar sozandalar, qor bobo hamda Köp sağ olun, köp sağ olun. Esselamu aleyküm aziz vatandaşlar. Benim tanıyan sağlandalarım yok ki onu verdi. Sağlandalar kim geliyor, kim geliyor? Ayaz babamız geliyor. Hani acayip tabir. Mihmanlarımız öyle devam ediyor. Oynayalım. Hey. Ula ula yerlerden her yılı getirdim. Üstü dağlardan hile sova getirdim. Kim geliyor, kim geliyor? Hey, hey, hey. Ayaz babamız geliyor. Hani o siz mi maydana? Kim geliyor? Haydi billah. Sazadalar sağ olsun. Ayaz baba sağ olun. Sağ olun. Ayaz baba. Esselamu aleyküm ağam. Esselamu aleyküm. Uzak uzaklardan, soğuk yerlerden bugünkü akşamımıza geldiniz. Bugünkü toyun iyisini biliyorsunuz mu? Mahmal Ovazlı Bakşıyımız Türkmenistan tanıyan Bakşı'nın toydur davarasına gelecek deyip can ettiler. Ayaz baba hem de kardeşimiz. Yürek beslen arzularınızı, yaşlarımızı aytmamızı haşi ederiz. Köp sağ olun, sizem tanımadım ya hemen, bunlarım tanımadım. Yok, bize hiç kim tanıyan yok. El çarpanı hormat mihmanlar Ayaz babamıza. Ayaz baba el çarpanları ömrümüz uzak olsun. Çarpmadıklar olan kudanın belenti olsun. Bu uzak uzak yerlerden, belent belent dağlardan, Asya'nı, Avrupa'nı sökkelen Ayaz babamız 31. dekabr günü 2021 yılın Aşkavat şehrinde dik uçar bilen kayıtacaktım. Türkmen Levap toprağına tanılan Kamal Şavulov'un toyu var deyip eşidilenden son Allah'a sportsmen yanıp şu güne gittik. Kamalcan'ın toyuna geldik. Özbekistan'dan da yürütesini vuruşkan uğurla qaytdim Nazım az kuruşkanımız. Assalomu alaykum aziz mehmonlar. Men O'zbekistondanman, chunki qor bobomizning qor qizlari turmushga chiqib ketdi. 2021-yil omadli keldi, erga tegib ketdi. Ana undan keyin kasting e'lon qilindi. Kastingda O'zbekistonlik men yetib chiqdim. Chiroyli bir biraz qarshi chalamiz. Qor qizimizga. Rahmat. Şu günkü toy davaramızda yürütü Levap toprağına tanılan yürütü Mahmalovalı bağışıyımız. Eşittim de sungat eliminde tanılan bağışı var diye. Mahmalovalı bağışı Kamal Şavulov'un Gülçafra gelinimizin bağı toyu giydiler. Şoňa Nuruşka bilen bile beraber geldik. Kamalcan toýlan kutlu olsun. Indi şerden Nazıma koşuk şerler eşittik. Kanak oladı. To'g'ri aytasiz bobojon. Avvalambor keling kuyovlarimizga chinorday uzun umr, asalday shirin hayot tilab qolamiz. Ilohim baxtingizga ko'z tegmasin degan holatda ana endi qor bobojon keling bir yangilik kiritsak to'yga, nima deysiz? Benim sizga rahmat tilayman. Yaşlarımızda uzak Endi uzak baxt tilayman. Nazimaxon hamda qarg'izimiz uli Tangir yalqasin. Qar baba, qarg'iz to'y davaradan boshimiz chiqmasin. Shovul loflar xonadonda to'y tantana ekan. Sizlar o'tirib bilasizlar, Kamolbek. Davramizda o'tiringlar. Bular Endi bizlerden hem uzaktan geldi otursunlar. Doğru. Bize Sizler gelip geldi. biraz yiyip içi oturumlar. Sizlere son gezek vereceğiz. Qar baba hemişe toy davaralar üstünlükler size hemrah olsun. Ne için diye de baxşılarımız öğren hemken. Bugünkü akşam Bakşı'nın toydur davarası. Şu baxşılarımızı bir bir tanıştıralım. Gedegi Mahmal Ovazlı baxşılarımızın aytmağında aydındır tadları verelim. Toydur davaramızı şadiyanlık hem de kuvvanç koşalayım. Onda bizim hem bir teklifimiz var. Karpamamız bilen. Şurada bir neştanlık mihmanlarımız var. Yaşlarımız kutlayacak. Koş kayıt verdiler. Bizim torbamızı uzak yön getirdik. Soğuk getirdik. Ayaz baba bu torbaları sona koyalım. Sizden fahiş. Hali toyumuz dam atınca devam ediyor. To'g'ri aytasiz. Bobojon, uzr so'rayman, gapingizni bo'ldim. Bobojon, keling. Dasturxonga qarasam shunaqa ishtaham ochilib ketdi. To'g'risini aytsam, qornim shunaqa ochib ketdi, ozib qolasiz bobojon, keyin qorboboga o'xshamay qolasiz. Mayli. Menem 2 günden beri aç kalamam. Bu toyumuzu damaçal devam kılsa, davaralı şovkunlu toyumuz dam danaçal devam etsin. Doğru. Bakşı ovazlarımın aydınları, şerleri dağdan aşıp İstanbul'dan Azerbaycan'a yetsin. Türkmenistan'a yetsin. Sağ olun. Yaşlarımız bahtlı olsun. Nazım Akan sizi bile. Rahmat. Qani marhamat. Marhamat, yuring bobojon, dasturxonga borib maza qilib ovqatlanamiz. Ana endi to'yimiz boshlandi azizlar. Hammanglarga yoqimli ishtaha, yaxshi kayfiyat tilab qolamiz. Navbatni kuy navolarga, sara qo'shiqlarga beramiz. Ushbu oqshom sizlarning xizmatingizda bir necha san'atkorlar bor. Turkmanistonimizning ot qozongan artistkasi Dilnoz xonim Penjiyeva, Guldiroz qarsak chalamiz. O'z sohasining zo'r mutaxassisi, xushovoz xonandamiz Shobahram Umbarov, Guldiroz qarsak chalamiz. Kuy navolar bilan xalqimizning yuragidan chuqur yer olib kelayotgan xonandamiz Shahzamon Achilov, Guldiroz qarsak chalamiz. Turkmanistonimiz tanigan aziz do'stlarni, onajonlarimizning mehriga sazovor bo'lgan xushovoz xonandamiz Shahzodbek Rustamov, Guldiroz qarsak chalib qo'yamiz Shahzodbek do'stimizga. Hamda O'yla Penjiyeva sana qo'shiqlar bilan bir necha san'atkorlar Utqurbek ushbu oqshom xizmatingizda o'tiribdilar. Navbatni kuy navolarga beramiz. Yuzingizdan kulgu, chehrangizdan tabassumlar arimasin deymiz. Marhamat sizlar uchun. Hayamiz bu hayot insonni har kuyga solarkan bu jonni. Hayamiz bu hayot insonni har kuyga solarkan bu jonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Onajon o'rgatgansiz menga, hech qachon sotma deb vijdonni. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Kamalaga bo'lsin. Sizlar uchun aziz mehmonlar juma qo'shiqlar. Do'stlarga osh bersam tosh otdim, ortimdan g'iybatlab gap sotdim. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh qotdim. Do'stlarga osh bersam tosh otdim, ortimdan g'iybatlab gap sotdim. Hayronman kim do'stu kim dushman, baridan charchadim bosh qotdim. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmaydi, qachondir qulashib poylaydi. Olqishlab hurmatim joylaydi, joylab ham bir xiyla o'ylaydi. Qo'llari ko'ksida jilmaydi, qachondir qulashib poylaydi. Kulgandim yig'latdilar, sevgandim aldadilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar. Xafa emasman hech kimdan, yashashni o'rgatdilar, yashashni o'rgatdilar. Ey rahmat sizlar uchun. To'ylari bora bo'lsin, Kamoljon bag'ishlaydi. Xudo bergan umrning to'rt fasli ham bahor emas. Og'zi zo'rlar bilib oling, musofir mardikor emas. Rizq istagan yo'lmas u haqa yo'lning qora oqida adashmizga Allohning panohida musofir mardikor emas. Barcha yigitlarimiz, qizlarimizni yangi yillar kutlaymiz. To'ylarimiz. Qani kech. Kemal inimizin bagt nikah toýuny çyn kalbyndan Jenan estrada toparymyzyň adyndan gutlaýan, bulara uzak ömür, jan saglyk we bagt arzuw edýän we şu aýdymy ýaşlarymyz üçin we toý eýeleri üçin sowgat edýän. Haýyrly, hemme sag. qilasan beqiyos. Chehra ochib oy kabi noz qilasan sarvinoz. Lazgi bilan davraga fayz keladir senga xos. Lazgi bilan davraga fayz keladir senga xos. Alagiz bo'y bo'y bo'y, qaragiz bo'y bo'y, alagiz gel beri hey, qaragiz gel beri. Ala köz boy boy boy, qara köz boy boy, ala köz gel beri hey, qara köz gel beri. Söyle güzel kimliği sever Öldürmekçi oldum ya, kaçtım kutuldum. Öldürmekçi oldum ya, kaçtım kutuldum. Söyle güzel kimliği sever Söyle güzel kimliği sever Yavru ahey ahey, vazgeçişim ahey ahey. Yavru ahey ahey, vazgeçişim ahey ahey. Gözlerini karamadı, mavimde cihan. Dilginin yaramadı, yağmurda yan. Gözlerini karamadı, mavimde cihan. Dilginin yaramadı, yağmurda yan. Sevgim seni sevgim kuş yakamı. Kibriklerim yürek gecem kakamı. Sevgim seni sevgim kuş yakamı. Kibriklerim yürek gecem kakamı. Uzaktan bir peri gelir bu kim iken? Hamma yüzüge termilar bu kim iken? Nazar salgan dönmem o yüzüge. Çağız yüzü gülüp turgan bu kim iken? Çağız yüzü gülüp turgan bu kim iken? Kim iken bu kim iken? Kim iken bu kim iken? Bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak. Bana bir bak, bana bir bak, bana bir bak, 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 bana bir bak. Ükecem taze gülüm ya, istem özgüneniz. Ükecem taze gülüm ya, istem özgüneniz. Bir nigah birle şahit kıldı xumar gözgüneniz. Bir nigah birle şahit kıldı xumar gözgüneniz. Geleyim leylim, sona boylum boylum. Gele havrum gele karşıdan gülüm gele. Sonra boylum boylum, gel hanım gel de akşam gülüm gel de. Hasretmeli sen güllerden, Eşkın köçesine kızıl yanan. Şehir yazay desem gel tutar parmağım. Seni yaxşı görer edim muhabbet. Pinhona uchrashuvlar yodimda. Baxtdan rosa quvonganim yodimda. Ammo mangu qolmadi bu yonimda. Olislarda qolib ketdi muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yoki tushsam yodingdan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Kimda xato, kimda ayb bilmayman, bilmayman. Yoki tushsam yodingdan qo'ymayman, qo'ymayman. Savollarimga hech javob topmayman, topmayman. Seni yaxshi ko'rar edim muhabbat. Hammasi bor, oshnalarda ikkitadan bor. Men qachon uylanaman? Zor ham uylandi, qaysi bor ham uylandi. Uylandi, men qachon uylanaman? Zor ham uylandi, qaysi bor ham uylandi. Men qachon uylanaman? Arkadaşlarımızın namından gelin yon tebrikliyimiz. Asıl Harizm lezgisi inamından boladı buna aytamız. Selki lezgi bu kızman, kızışman birden birden. Selki lezgi bu kızman, kızışman birden birden. yonimning delisimin delisi. Meni yarım bir dana gül bir dana, şu yarımın yarısının delisi. Meni canım bir dana gül bir dana, şu yonimning delisimin delisi. Xush keldingiz azizlarim. Ikki yoshning to'yiga xush kelibsiz azizlar deb barchalaringizni joylaringizga olsak. Iltimos, barchalaringiz joylaringizga o'tishlaringizni so'raymiz. Aziz mehmonlarimiz, sizlardan iltimos, endi joylaringizga o'tsangizlar, to'yimiz endi avjiga chiqdi. Aziz mehmonlarimiz, bemalol joylaringizga o'tirishga ruxsat beramiz. Siz aziz do'stlarimizni to'yimizga chorlaymiz. Bugungi to'yimizga kelgan barcha mehmon va mezbonlarimiz nomidan baxshi ukamiz Kamoljon hamda Gulchehraxonlarni bugungi nikoh to'ylari bilan qizg'in qutlaymiz. Hurmatli ukamiz Kamoljon, kelinimiz Gulchehraxon, bugungi tutgan baxt to'ylaringiz qutli muborak bo'lsin deymiz. Labingizdan kulgi, chehrangizdan tabassum sehri aramasin. Bu orada Gulchehraxon, 2022 yil yangi yil kirib keldi. Albatta yangi yilimizning ilk kunlari mana shunday go'zal to'ylar bilan boshlanib ketdi. Barchalaringizni kirib kelgan 2022 yil yangi yil bilan tabriklaymiz. Barcha insonlarimiz qator yangi hayotga qadam qo'ygan san'atkor ukamiz bizi oramizda birgalikda o'sgan kichkina yigit edi. Mana esa davramiz to'riga yarashgan kuyov bola bo'ldi. Avvalambor siz uchun boshimiz yerga tekkunicha ta'zim qilamiz. Bugun Shoulovlar xonadonida katta to'y tantana. Bu to'yimizni sababkori bo'lgan davramiz to'riga yarashgan kuyovdorimiz Kamoljon, yonlariga yarashgan go'zal mahbuba kelinimiz Gulchehraxon. Nikoh to'ylaringiz bilan tabriklaymiz. Baxtli bo'lingizlar yoshlarimiz. Hayotda shunday baxtli bo'lingki, sizni ko'rgan elimiz havas qilib yashasin. Qadringiz nondek aziz bo'lsin. Qalbingiz qordek nafis bo'lsin. Yarashib turgan ushbu gullar siz kabi bo'lsin. Ertakdagi malikaga aylangan, sultoniga kelin bo'lib saylangan kelinchak qutlaymiz bugun to'yingiz, astonasi tillo bo'lsin uyingiz. Har kun bu dunyoda to'ylarga yetsin, to'ylar qilib elning oldidan o'tsin. Bu dunyoda mol-u davlat, shuhrat o'tkinchi. Shuning uchun ataganlarimiz to'ylarga yetsin demas. Ana endi aziz mehmonlarimiz, kelingizlar, hozir esa tabrik so'z navbatiga o'tgan holda kelinimiz Gulchehraxonning 10 yil birga o'qigan sinfdosh o'rtoqlaridan Guloyim hamda Dilnozaxon singillarimizdan tabrik so'z navbatini kutib qolamiz. Marhamat, kelin kuyovlarimiz uchun atalgan shirin tilaklar, orzu umidlar bor bo'lsa kelib ro'yxatga yozilib ketishlarini so'raymiz. Kamoljon, yoningizga yarashgan mahbubangiz ila umrboqiy baxtli bo'ling deb tabriklaymiz, navbatni eshitamiz sizdan. Do'stim, qarindoshingiz Gulchehra va yoni yo'ldoshim Kamol bir umr baxtli bo'linglar. Shuning bilan qarindoshlarimizning Gülçehra, Kemal, Fatih, ilk yapım günümüzde bir şey alıyorsun. Karşılaştığımızda talaklarımız var. San'atkorlar tayyormisiz? Sinfdosh o'rtoqlarning ajoyib sovg'alari bor. Salomat bo'lingizlar. Sizlarga ham sihat salomatlik, uzoq umr tilaymiz. Shunday to'ylar sizlarga ham nasib qilsin. Baxtli yoshlarimizga baxt tilagan holda yana to'yimizni davom ettiramiz. Boshingizni baxt egibdi, g'am egmasin. Biring suluv, biring polvon ko'z tegmasin. Yarashibdi bo'ylaringizga bo'ylaringiz qutlug' bo'lsin. Kamoljon, Gulchehraxon, bugungi nikoh to'ylaringiz. O'ksinma dunyoning tashvishini deb, yig'lama nomardning mishmishini deb, og'ritma hayotning yoz qishini deb, Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Keladi zo'rlardan zo'rlari albat. Tugaydi gumonlar, tugar malomat. Chin do'st bo'lsin, sabr va toqat. Ko'rasan, hammasi yaxshi bo'ladi. Oppoq libos yarashibdi bo'yingizga. Qavma qarindosh keldi bugun to'yingizga. Allohdan so'raymiz, nur yog'dirsin uyingizga. Bugun san'atkorlarning hammasi xizmatdadir to'yingizda. Chunki aziz mehmonlarimiz, bilganlaringiz qatori ukamiz Kamoljon san'at saroyida biz bilan birgalikda har doim elimizga mashhur bo'lib kelayapti o'zining shirin tilaklari ila, shirin orzulari ila, o'zining go'zal qo'shiqlari bilan to'ylarimizda xizmatda bo'lib kelayapti. Bu bilan birgalikda barcha san'atkorlar bugun sizning to'yingizda xizmatdadir. To'g'ri aytasiz, san'atkorning to'yiga san'atkor keladi deyishadi. Diktorlar ham, Oybekjon. Rahmat. Hurmatli aziz mehmonlar, demak barchangizga ma'lum bo'lishidek bu oqshom san'at olamida o'zlarining ajoyib san'ati bilan xalqimiz yuragidan joy olgan yosh iste'dodli xonandamiz Kamolbek ukamiz, qolaversa Gulchehraxon kelinimizni yangi 2022-yilning ilk kunlarida nikoh to'ylari davom etmoqda. Yangi yil, ya'ni 2022-yil keltirsin hammaga omad, doim bo'linglar siz sog' salomat. Uyingizni tark etmasin fayzu baraka, elimizda ko'paysin to'yu ma'raka. Allohim, Allohim bersin hammaga boylik, Turkiyada ishlaganlarga kattaroq oylik. Gullasin, yashnasin hayot yo'lingiz, xiyonat qilmasin sevgan yoringiz. Doimo quvonch bo'lsin, qayg'u arisin, hamma qo'shgani bilan qo'sha qarisin. Yoshlarimiz baxtli bo'lishsin inshaalloh. Arzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang, oppoq qora ro'molingdan nafis bir chechak, oq poyonda surfa gulga to'ldi astonang. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Kelinchak kulishing bunchalar go'zal, yurakdan qo'linglar kelmoqda go'zal. Ona zaminimda baxtiyor o'z kelin, nur to'la ko'zlaring ko'rmasin zavol deb. Ana endi Guljahon navbatimizni asta-asta qo'shiqqa bersak, nima deysiz? Hayotda borimsan, elda norimsan, bog'larda ochilgan atirgulimsan, o'g'lim qizim teng farzandimsan, oila ko'rkisan, oy go'zalisan deb yana tabriklash so'z navbatini davom ettiramiz. Rahmat, to'g'ri aytasiz, albatta baxtli yoshlarimizni baxtiga hech qachon ko'z tegmasin. Allohim bularga shirindan shakar, bir-biridan go'zal, bir-biridan shirin farzandlarni ota-onasi bo'lish nasib etsin inshaalloh. Aziz mehmonlar, demak keling ana shunday yaxshi niyatlar bilan to'yimiz davom etadi. Hozir davramizga Pervan jezasi, ya'ni podsholari Pervan akamizni katta hurmat bilan, katta mamnuniyat bilan davramizga taklif etamiz. Aha. Marhamat, kuyov to'ramizni hurmat ila izzat qilib kelgan Parmon jezasi tabriklash so'z navbatini sizga beramiz. Assalomu alaykum uzoqdan va yaqindan kelgan aziz mehmonlar. Men ham o'z navbatimda boshqalarning o'zimning shulara uzoq umrdan sog'lik, Kamal nasib bo'lsa, el yurtimizga borib, otasining davomchisi bo'lib, el xizmatini qilib, sog' salomat, baxtli baxtli bo'lmoqni men Allohdan tilab. Shularga uzoq umr, kelinimiz ham oyog'i dushimli bo'lsin, xalqiga, eliga, ota enasiga, qaynota qaynonasiga xizmatini qilib, duolarni olib tursin, baxtli taxtli bo'lsin. Aytganingizga sanaki sizga qilsa salomat etaymiz. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarasin. Jizamizni aytganlari kabi Kamoljon, san'at yo'lida boshing hech yerga egilmasin. Har doim yuqorida yurish, Kamol sho'lib bo'lib yurish sizga nasib qilsin. Qarsaklaringiz ila. Yoshlarimizga qarsaklarning eng katta guldastasini taqdim etamiz. Qani qani qarsak chalgan qo'llaringiz dard ko'rmasin. To'ylar muborak bo'lsin. Ikki irmoq birlashib anhor bo'ladi. Bugun bu xonadonda nikoh to'yi bo'ladi. Aziz do'stlari, to'yxonamizga marhamat eting, Sizlar bilan to'yxonamiz nurga to'ladi deb navbatimizni san'atkorlarimizga beramiz. Barcha mehmon do'stlarimizni o'rtaga o'yinga chorlaymiz. Sizlar uchun san'atkorlar yulduzi, barcha san'atkor yigitlarimiz, qizlarimiz siz uchun kuylaydi. Hurmatli aziz mehmonlar, demak hozir Selvi Annayeva xushovoz xonanda qizimiz o'zlarini ajoyib qo'shiqlari bilan to'yimizni davom etadilar. Undan keyin elimiz sevib ardoqlagan xushovoz xonanda Shahzodbek Rustamov undan keyin davom ettirib qoladilar. Qani ketdik, davom ettiramiz. To'ylar muborak. Bo'lsin. Nazirjon, Kemaljon to'ylar vaqtida to'ylar muborak bo'lsin. Vaqtli bo'ling, yoshlar. Qani qo'limizdan kelgancha shu qo'shiqlarni sizlar uchun davom etamiz. Qani ketdik. bo'lsin. O'shladi menga o'sha qiz yana, yuzsiz yana, ko'ngilsiz qolaydi ona, o'tsiz Dostum dostlar, sağ Chiroyli o'tib turibdi degan insonning gulduros qarsaklari bo'lsa, qarsakchaliklar azizlar sizlardan katta iltimos. Rahmat. Mana shunaqa chiroyli to'ylar ko'paysin. Mana shu davrada raqsga tushgan barcha mehmonlarimizni xonadonida mana shunaqa to'ylar bo'lsin. Akajonim, sizni xonadoningizda ham shunaqa to'ylar bo'lsin. Nozimaxon, azizlar, barchalarga yangi yil muborak bo'lsin yana bir marotaba. Yaxshi kunlarni ko'ringlar ilohim, xonadonlaringizdan yaxshi kunlar arimasin. Mana shu yerda yigitlarimiz bor, kiyov-jo'ralar bor, qolaversa aziz do'stlarimiz bor. Nozimaxon Kamolni eng bir yaqin insonlari. Kamoliddin, judayam xarizmatik yigtsiz. Omadingiz, baxtingiz bersin, yaxshi kunlarni ko'ringlar. Nozimaxon, ikki kalom shirin so'zlar hozir dilimga keldi. Bog'dagi bulbullar yig'lasin mayli. Tog'dagi jirayronlar yig'lasin mayli. Uzun Majnun tog'lar yig'lasin mayli. Ko'ytandog' yigitlari yig'lamasin dunyoda. Gullar ham bargini to'kar o'sha kun. Quyosh o'ngini bulut qoplar o'sha kun. Zabardast tog'lar ham yig'lar o'sha kun. Amudaryo yigitlari ağlamasin dunyoda. Bir so'zni axtarib yurardim doim. O'sha so'zni topdim axir xudoyim. Bo'lmasin desangiz qiyomat qoyim. Tallimarjon yigitlari yig'lamasin dunyoda. Dunyo go'zalligini nur taratar ekan. Nozimaxon, omad u baxtni bir berar ekan. Yaxshi duo qilganga o'g'il berar ekan. Kamoliddin yig'lamasin dunyoda deganlarning bitta guldiroz qarsalar bo'lsin Kamol ukam uchun. Shavkat aka, sizni ko'rib meni ham ilhomim kelib ketdi. Ana endi meni she'rim mana shu 2 yoshga bag'ishlanadi. Tonglar chekkan ohim ko'kka yetdimi? Shamollar dardlarim senga eltdimi? Eh, o'zga yurtlarga olib ketdimi? Bahorim to'xtagin, shoshmagin bahor. Sen ketgach sanamlar momo bo'ldimi? Yig'idan ko'z yoshlar ado bo'ldimi? Oshiqlar oqibat birga bo'ldimi? Bahorim to'xtagin, shoshmagin bahor. Iloyim 2 yoshni baxti bahor kabi yashara bersin. To'g'rimi Shavkat aka? Nima deysiz shunga? Rahmat. Endi Kamoliddin, ushbu oqshom sizning to'yingizda qilgan san'atkorlarga sizning nomingizdan, ayang adangning nomidan minnatdorchilik bildiramiz. Video kamerachilarimiz, video muhandislarga barchalarga rahmat. Ag'ajon do'stimiz, hem xalifamiz, hem aziz insonimiz Ag'ajon yurak besdan arzular bilan. Marhamat. El çarpaling Ag'ajon do'stimizni. Xoş geldin. Hoş bulduk. Şögür kardeşimiz, Şeylemuğa Nazıma kardeşimiz, Şeylemuğa şu günkü toy davaramının elbette mehriban sanatçıları, sazandalarımız, bağışlarımız, kalırsen ham ihbarlarımız, kalırsen şu günkü toy davaramızın en bir bezegli, en bir şatlıklı yerinin bezegi bolup oturan Şahzadamız, Kamal Şahzadamız, Şahzada. Şeýlemga gelinimiz toýlar mübarek olsun. Esselamu aleyküm eziz ýerleşer. Akşamyz haýyrly bolsun, giç ýagşy diýil şalanha. Bugün Türkmen diýarymyzda, elbetde Türkmen diýarymyzda tanalan bagşymyz. Mine aýdanly elbetde ha lewab külli topragyna tanalan, elbetde şawullaryň awraýyny göteren Doğanlar Estrada grupasının ýörite bir aýdymçysy Kamalcan toýlar mübarek bolsun inim. Canın sağ olsun, ömrün uzak olsun. Hormatly ýerleşer, bir zat ýatlasym gelýär. Eger bir mundan isterseniz. 2019 yılın 18. yanvarı günü düştüm İstanbul Atatürk Havalimanı'na. 2019 yılın 31. Mart günü Kamal Şavulfi neyle adamdığını tanıldı. Ama çünkü öylenen yigidimiz. Kemal Canim öylelerini pikir etme, ben övüp oturuyorum, diyor sen övüp oturuyorsun. Öylelenen katırına bal yok. Öylelen katırına bugünden seni beylek sallaklan katırına udali dedi ya. Şimdi dine Gülçakra gelinimiz için hizmet etmeli oluyorum. Atı var mı? Aytmana mecbur. Hormatly toýumyzyň mehmanlary, hormatly eziz ýerleşler, vatandaşlar, Ağacan tamada kän gürleýändir diýip pikir etmäň. Ýönen ha şu günki toýumyzyň sebäpkärleri Kamalcan nenemiz üçin kän gürlemeli bolsam kän gürlejek, Magtymguly Pyragynyň şygryýetini ýetirmeli bolsam ýetirjek. Türkmen iline tanalan söýgüli şahyrymyz Kerim Gurban Nepesowam ýetirmeli bolsa ýetirjek. Ýöne öz şygrymdan Kalırda Kamal için. Korkok delmen, Kızıl yumruk çenilyen, Çın batır men, Rüstem dağla çenilyen. Bu durmuşta hiçbir zaten korkumu Kamalcan. Öylenem son ayağımdan yenilyer. Biliyor musun? Senem öýlenen soň bilýän nälik bolşam. Indi galany aýdyp oturmaýyn Kemal. Galany bar soň aýdaryn daýşy. Indi Gülçehre gelnimiz üçin ýörite bir satirikaly dowam edeliň. Gülçehre gelin. Senem söýüpsiň. Bir saýlapsyň bir sanatçy ýigidi. Bagşynyň iki heleýi bolar diýýär. Başlygyň iki heleýi bolar diýýär. Başlangyç bizimdi. Agajan o zady aýtma. Ol o zatlary aýtmanyň dowamyny dowam edeliň. Gawun gawundan reňk alar gelin gelinden. Käbir täze gelinleň iş gelenok elinden. Gülçehre gelin saňa degişli. Gyzym saňa diýýän gelnim sen eşit, isleseň ýaşynma isleseň ýaşyn. Könelerden diýip gelýän köne nakyl bar, näçe alsaň tükeniksiz akyl bar. Göwnüňiziň islän çagy kino gidiň oýna gidiň. Kamaljan hiç kişiden pes oturmaň. Istanbulyň ähli toýuna gidiň. Toýdan gelseň Gülçehre gelin saňa degişli. Gaýynlaryň ýüz bermese öýkeleňde üç-dört hepdeläp ataňyzyň öýüne gidiň. Geleniňizde batly-batly topragy diläp alyň. Ine şeýdip göz görkeziň gaýynlaryň ýüzlerine. Garran wagty gör gözgeliň onuň gara gözlerine. Wah gelinler, jan gelinler, aklyňyzdan azaşaýmaň. Bu bir ýalançy tamada. Tamadalaň hiç ýalançy däl. Agajan tamadanyň ýalan ýaşyk sözlerini diýip. Şöwket tamadamyz, Nazyma tamadamyz, şeýle oňa Aýbek halypamyz. Toýlaryňyz märek bolsun diýip, Kamaljan. Şu ýerde ýene bir zat ýatlasym gelýär. Berekella köp sag boluň. Berekella maýasera. Sazandalarymyzam kän. Hormatly ildeşler diýdim-ä. Agajan tamada köp gepleýär diýip. Sanatçylar köp bolansoň näme etjek. Özi sanatçy ýa-na seret. Kamal, egniňdäki kostýum biziňkem. Awrupa degişli. Öýlenen soň aýalyňa degişli ekeni. Gaty görme Kamaljan. Men bu zatlary aýtmaga mejbur etdiler. Mejburam Şöwket bilen Aýbeke. Hä Şöwket amadan ýanymda dur. Ýöne seredip dur. Şöwket dostumyzyň toýlarymyzy dowam etjek. Ina şu ýerde ýöne Kamalyň üstünden düşüp dursa. Kamaljan bagtly bol, toýlar märek bolsun inim. Bagtly bol Gülçehre gelnimiz bilen. Şu ýerde ynha gaty görmäň. Guda tarapdan gelen wekillerimiz bar eken. Garyndaşlyk açýar iki maşgala maşgaladyr bu dünýäde başgala. Agzybirlik bolsun onuň binýady geliň dostlar bizem arzuw eýläliň. Ayoling bor ekan opang kabi sen. Chunki erkaklar, yigitlar mana shu xotin bo'lolmasa, xotin yonimizda bo'lmasa, jilopimizni ham, paypog'imizni ham topolmaymiz. Mana men stajim bo'yicha aytay senga, Kamol. Ayol bor uchun g'unchalar ochar, ayol bor uchun quyosh nur sochar. Ayol bor uchun go'zaldir dunyo. Ayol bor uchun erkaklar yashar. Omadinglar bersin. Mana shu yerda ustozlar jangrasi endi. Sog' bo'ling. Shavkat aka keling, biz shunaqa chiroyli gaplarga, ana endi mana shu to'ylarga chiqishimizga ko'rib ko'zimiz pishib ketgan ustozlarimiz bor mana shu davramizda. Keling ustoz. Sizlar Mana shu ustozlarga bitta gulduros qarshi chalinglar. Gulchehra. Eshitmanglar akalar. Keling. Xush keldinglar. Kelin kuyovdir bugün sizning ismingiz. Yarashibdir bir-biringizga jismingiz. Baxtli bo'ling. Nurga to'lsin uyingiz. Chinordek uzoq bo'lsin sizning umringiz. Dunyoda bormisiz, eldan orimisiz? Bog'larda ochilgan atiri gullarmisiz? O'g'illari, kelinlari sevikli farzandmisiz? Oila ko'rkisiz, oy jamolisiz. Chinor soya bo'lsin ona boshiga. Tollar singillarimizga hali keng bo'lsin. Kelin kuyovlarimiz yetishsin ona ota yoshiga. Har kimni shunday to'ylarga yetkazish muyassar qilsin. O'g'il bolani berganda Xudo boshidan davlatin sochib qo'yar ekan. Qizaloqni ravo ko'rganda Alloh jannat eshiklarini ochib qo'yar ekan. Orzulardan oppoq ko'ylak kiydirdi onang. Oppoq harir ro'molingda nafas bir chechak. Oq poyandoz turfa gulga to'ldi astonang. Bu dunyoning oq niyati sensan kelinchak. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qarasin. Sizlar uchun bugun nimaki yaxshi niyatlar qilingan bo'lsa, hayotga o'tsin deb siz uchun atalgan shirin tortlarni kesishga ruxsat berar ekanmiz. Kamoljon, Gulchehraxon, sizlarni qurimiz o'rtasiga taklif qilamiz. Ana endi hurmatli kelinlar, sizlar uchun hayajonli daqiqalar yetib keldi. Sizlarni o'rtaga davramizga olamiz. Davramizga pastalar kelishga ruxsat beramiz. Guldiroz qarsaylaringiz ostida. Hamma joylarda turib qolsin iltimos. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'liga seni yo'lasin. O'tib ketgan bobolarning ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh sizni asrasin. Va'dani muqaddas bilmagan odam sevgining qadriga yetmaydi. Sevdim deb hayotga qo'ydingmi qadam? Ko'zingni katta och, yo'lingga qara. Chin va'da sevgidan ochilgan chechak unga bog'liqdir axir kelajak. Hamma ham dunyoga yig'lab keladi. O'tkinchi qayg'u g'am xandalarimiz, kim haqqu kim nohaq Alloh biladi. Hammamiz Allohning bandalarimiz. Dunyoda onami yoki yor go'zal? Dunyoda bahormi yoki gul go'zal? Har qancha go'zal bo'lsa ham guling, uni go'zal qilib bahor yaratar. Har qancha go'zal bo'lsa ham yoring, uni go'zal qilib ona yaratar. Bugun to'yingizda qatnasha olmayotgan ona otalaringiz uchun uzoqlardan kelinimiz egilib bir salom berib qo'ysangiz, to'yimizni bosh qoshi bo'lgan san'atimiz yulduzi, Kamoljonning ustozi, akasi Lazizbek ikkovi shirin tilaklari bilan shirinlikni kesdilar. Aka ham ota o'rnini bosadi deyishadi. Lazizjon, kelinlarga bo'lgan orzu niyatlaringizni eshitib qolamiz. Rahmat, sog' bo'ling. Barchaga, hammaga mana shu to'yga yig'inalib turgan rahmat deyman hammaga. Mana shu yerda hofizlarimiz, barchaga, yurtdoshlarimiz omad tilayman. Ukam umring uzoq bo'lsin. Qo'shqoning bilan qo'shib qarang. Har doim baxtli, saodatli bo'l. Iloyim baxtingni mana shu yerda hamisha yaxshi kunlarni tilayman. Ukajonim, sog' bo'ling. Tabriklaymiz. To'ylar muborak bo'lsin. Hali to'yimiz qaynaydi tortdan so'ngra. Lazizla Kamol soyasida to'yimiz hali qaynaydi. Bu boshi. Marhamat qilib shirinliklar siz uchun. Kelingizlar, qo'llarni birgalikda ulashib, baland guldiroz ovozlar, chiroyli qarsaklar ostida azizlar qani. Ona aziz, ona mutabar, ona ota bizning rizqi ro'zimiz. Ona ota borki sinmas umr chirog'imiz. Ona so'zini so'zlar bo'lsak, sig'maydi yer osmon. Ona ota so'zini kuyga solsak, tuganmas shirin doston. Umrlaringiz bo'lsin asardek uzun, hayotingiz esa ushbu tordek shirin. Nozik qalblaringiz hech ko'rmasin g'am, shaklo ko'zlaringiz hech bo'lmasindan deb keling kuyovlarimiz uchun. Qadahlarni so'zingizlar aziz oshna do'stlari, kelin kelinlarning bugungi baxt to'ylari uchun qadahlar qani, shampanskilarni so'zing. Bugun Kamoljon ukamiz, Gulchehraxon kelinoyimiz yangi hayotga bosgan ilk qadamlaringiz muborak bo'lsin. Baxtli bo'lsin yoshlarimiz, qo'sha qaringizlar. Bu qadamlarimiz sizlarning kelajagingiz uchun. Yo'lingiz oydin bo'lsin. Baxtli xonadoningizning baxtli kelin kuyovlari bo'lingizlar. Nasib bo'lsa, kelinimiz Gulchehraxonni xamorlari Qaynonasining ko'miridan olinganlari rost bo'lsin, baxtli bo'lsin, qo'sha qarisin, qadamlari shaqdan bo'lsin. Nasib bo'lsa, farzandlar quchoqlariga yarashib, ona otalarining nabiralari ko'p bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Oh, bugun sevinçler sığmaydı qalbga. Nozanin o'ynagin noz qilmoq uchun billur qadahlar ko'tarilsin yana kelin kuyovlarning baxtlari uchun. Birgalikda qani 1 2 7 ketdi. Olingizlar azizlar. Baxtli bo'lsin deganlar bir qarsaklaringiz bilan. Yo'q qarsaklar. Shu to'yga yetsin bo'ydoq yigitlarimizning qarsaklari ila. Hayotlaringiz oldingizdagi tortga pishirin, şampanskidek jo'shqinli, kitobdek mazmunli, ko'ytan sonlaridek tiniq bo'lsin iloyim. O'g'lingiz bo'lsin oltin oshiq o'ynagan, qizingiz bo'lsin husniga hech kim to'ymagan, baxtingiz bo'lsin yoringizni baxtsiz qilmagan, yoringiz bo'lsin o'zgani yor demagan. Ana endi Guljahan, an'anamizga ko'ra hurmatli kelin-kuyovlarimizni majlisga taklif qilib qolmoqchimiz. Alpomishday so'zi o'tkir o'g'ling bo'lsin. To'xta, mana bu insonni Lazizda judayam yaxshi tanar edik. Tamom, dadangizdan telegramma kelgan ekan, ayangiz bilan. Hozir faqat tamadachilar yuboringlar debdi, men yodlab oldim. Bolam, o'g'lim, o'zim ustoz, o'zim pedagog debdilar dadangiz. Lekin bitta o'g'ling hech bo'lmasa menga o'xshasin degan ekan. Sening dadangga, sening otangga o'xshasiz farzanding, ukajonim, sen mol davlat topding, omad topding. Dadangdek zolotoy, dadangdek tilla inson bu hayotda bo'lmasa kerak. Aying mana shunaqa dasturxon yozar edilar biz ham borsak. Yo'q, do'stlar, dadasi bor inson boshqacha yurar ekan, mana bunday yurar ekan. Chunki dadasi bor insonni xoni bor, sultoni bor. Dadasi bor insonni omadi bor, baxti bor. Izlarimni izlab yurgan odam bor. Har doim sog'inganim hamda baxtim bor. Bolam yaxshimisan deb so'raydiganim bor. Tamom, men sendan boyman, chunki dadam bor. Har doim omadim, baxtim istagan. Dunyoda go'zalligim, nurim istagan. Akamdek azizim, sirdoshlarim bor. Men dadamdan boyman, tamom, chunki dadam bor. Dadasi bor insonning o'rni to'rdadir. Omadu baxti chiroy yo'ldadir. Har doim sog'ingani azizlari bor. Biz dadamizdan boymiz, chunki dadalar bor. Dadalarga qarshi echar qo'yasiz azizlarim. Shavkat aka, shuncha dadalar haqida gapirdingiz. Ana endi onajonlar haqida gapirsak, kuyov bola bizdan ranjimang, rosa ko'p gapirdi deb. Mana shu davrada qarab turibmiz, albatta dadalarimizni chiroyli qilib to'ylarga jo'natadigan onajonlarimiz ham bor. Ana endi onajonlarimiz uchun she'r aytmayman, she'r ko'payib ketdi, qo'shiq aytib beraman sizlarga bir qator. Yig'lamang. Bugun quvonch ko'z yoshlari. Marhamat. Har bir istagimning chorasini topgan, menga tosh otganga jonini otgan, dard cheksam yonimda mo'ltirab yotgan, bu mening onam, bu mening onam. Qo'shtinsa tinmagan bedorim, bu sho'x jonimga madorim, yalpizli lolali bahorim. Bu mening onam, bu mening onam. Bugun eng chiroyli gullarni olib qo'liga berayin. O'tiring. Rahmat. Bugun eng chiroyli gullarni olib qo'liga berayin. Ketsin quvonib, axir yashayapti bizga ishonib. Bu mening onam. Rahmat, rahmat, rahmat. Onajonlarimiz qarsanglar bo'lsin, onajonlarimiz. Onajonlarimiz uchun bitta chiroyli guldiroz qarsanglar chalamiz. Albatta to'g'ri aytasiz. Onalar jannati inson. Onalar farzandini hayotga kelgandan keyin kechalari yotmayin, mijja qoqmayin, farzandlarini uchun hayotini baxshiydi, dunyosini beradi. Kim deysizmi? Birinchi kuychim Alla aytgan onajon onam. Kim deysizmi? Birinchi tilchim Yana o'sha jonajon onam. Oyog'imga turg'azgan o'sha. Odam qilib yurg'azgan o'sha. Ko'zlarimning nuri ham undan, yuragimning qo'ri ham undan. Onam umrim bo'yi yo'ldoshim, huzurida egikdir boshim. Azizlar, albatta onajonlarimiz qadam qo'ygan eshikka avliyolar chiroq yoqar ekan. Onajonlarimiz bosh qo'ygan yostiqqa farishtalar sajda qilar ekan. Onajonlarimiz aytgan allasidan payg'ambarlarimiz oyat o'qir ekan. Siz uchun, biz uchun hayotini baxshida etgan, dunyosini bergan jannati inson onajonlarimiz baxtimizga omon bo'lsin. O'tganlarning joylari jannatdan bo'lsin inshaalloh. Onajonlarimiz qarsi, onajonlarimiz uchun bitta chiroyli guldiroz qarsilaringiz bo'lsin. Rahmat. Ana endi chiroyli onajonlarimiz uchun so'zlar bo'ldi. Ana endi kelin kuyovlarimizdan mana shuncha guvohni oldida kuyov bola yelkangizga olgan alaxurjingiz bilan tabriklayman. Kelin poshi sizni qozon tomog'ingiz bilan tabriklayman. Ana endi chiroyli uzuklarni keltirsangizda mana shuncha guvohlarning oldida kelin kuyovlarimiz uzuklarini taqishsin. Keling. Ozgina kuttirganimiz uchun uzr so'raymiz. Kuyov bola shoshilmang. Bo'yningizga olahurjin olishga shoshilmang. Mana shuncha guvohlarning oldida hozir uzuklar taqiladi. Ana undan keyin qozon tovog'i, bola chaqayu olahurjin ikkingizniki bo'ladi inshaalloh. Marhamat yoshlarimiz, o'zlaringizda sevgingiz simvoli bo'lgan nikoh yuzuklaringiz bir-biringizga taqib qo'yinglar. Iltimos qilib qolamiz sizlardan. Berekala, berekala, mayasına bir oturup mayasına. Ene mehribaniylashsa shuning bilan birlikda to'y davramini geçip kurtarmoqlik bilan değerli Kamalcanım, Gülçehre gelinimizin nerenin ellerinden nikah yüklü koşulma mayasına paya gelin. Yani Gülçehre gelinimizden boldu Kamalcanım, ay söyleme. Hey rahmat. Endi esa yoshlarimizni vals so'ziga taklif etamiz. Yoshlarimiz uchun vals bo'ladi. Bugun to'ydir do'stlarim. Qarindoshlar o'ynaydi, kelin kuyov u davrada, do'stlar ham yaynaydi. Eh do'stlarim, kelinglar, baxt uchun quvoninglar. Davramizda shunday zo'r kelin kuyov o'ynasin, shu davrani to'ldirib baxtli yoshlar o'ynasin. Endi esa hurmatli aziz mehmonlar, davrani kengroq olamiz iltimos sizlardan. Kuyov bolamiz ijrosida yoshlarimiz uchun beli tanisi. Qani ketarib davom etamiz. Yani yaşlarımız yeride özleri için tayinlenen feyg aydımları, vals aydımları bilen devam ediyor. Yürüde Türkmen Levap toprağına tanınan Taliban marşıyımı Kamal Şaul Ölümün bak toyunda, bahtiyar toyunda Oğlum aydımları bilen. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi gündesin, kötü gündesin, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. Gönlüne nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. Senin adınla uyandım bu sabah, varlığına teşekkür ederim. İyi günümdesin, kötü gündesin, nasıl özlemiştim bir bilsen. Yokluğun anlamsız, bu dünya vefasız, ruhuma hapsettim adını. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. İyi ki hayatımdasın, sensiz kimler anlasın, attığım her adımdasın, son yanımsın. Gönlüme nasip eden Rabbime şükürler olsun sevdiğim. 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 Haydi gene kamalmışlar. Gel karıştım. Gel karıştım. Kamalcağımı koydular. Uşağımı yalı bile çuğunu. Vatandaş yarın yeğretini yine. Vay teniğime kucak kucak gül verip kutlasın da şuna şöyle. Elmidama teniğime sır olup hakkan. Gönllerinde orayı orayı görmüşler. Aynı geceler en parlak yıldızlar. Baktınız. Ana endi barcha mehmonlarimizni raqsga taklif qilib qolarkanmiz. Yoshlarimiz baxtli bo'lsin, inshaalloh baxtingizga ko'z tegmasin. Marhamat qo'shiqlarimiz yoshlarimiz uchun hamda mana shu yerdagi barcha sevishgan juftliklarimiz uchun bo'larkan. Vals sozi, baxt sozi, marhamat. Ay sağ olun. Kuyov bolamizni akajonlari kelinglar. Xo'p bo'ladi akajonim, xo'p bo'ladi. Kelinglar sizga. Ana endi kuyov bolamizni akajonlaridan eshitar ekanmiz, marhamat. Yerida sizin uchun Hamma hammaga rahmat aytaman. Mana shu yerda yigitlar, qizlar, yoshlarimiz barcha barchangizga rahmat. Iloyim to'ylaringizda yoshlarimiz baxtli bo'lsin, ukam kamon baxtli bo'lib boshpananglar boshqalar. Hamisha yaxshi kunlarda, to'ylaringda o'tiradi. Endi kech bo'lsa ham to'ylar orayda boshlaymiz. Thank you. bakar mı? Ey niyetlerin yakta mıdır? Karaşların sakta mıdır? Bu gözlerin sevgiyle bakar mı? Niyetlerin yakta mıdır? Karaşların sakta mıdır? Bu gözlerin sevgiyle bakar mı? Çık çıraylı adam, çık çıraylı adam. Kametin görür seni mazam kaçtı mazam. Gel bana bir kadam, gel bana bir kadam. Çıraylısan feriştedey adam mısın adam? Çık çıraylı adam, çık çıraylı adam. Kametin görür seni mazam kaçtı mazam. Gel bana bir kadam, gel bana bir kadam. Çıraylısan feriştedey adam mısın adam? Yüreğim geçer geçer esersen, şartlarını becer becer diyersen. Ey niyetlerin yıkta mıdır, karaşların sakta mıdır? Neçün akıl hayalında gezersen. Niyetlerin yıkta mıdır, karaşların sakta mıdır? Neçün akıl hayalında gezersen. Çık çıraylı adam, çık çıraylı adam. Kametin mi görür seni mazam kaçtı mazam. Gel bir kadam, gel bana bir kadam. Çıraylısan feriştedey adam mısın adam? Çık çıraylı adam, çık çıraylı adam. Kametin mi görür seni mazam kaçtı mazam. Gel bana bir kadam, gel bana bir kadam. Çıraylısan feriştedey adam mısın adam? Dillerde bir öy gördüm, üstü qo'yamiz. Tabriklash uchun kelin oyimizning dugonasi Dinora dugonasiga beramiz. Keling, Dinora dugonasi kelin oyimizning. Do'st do'stga ipak bog'lamas, do'st bir-birini behuda dog'lamas. Do'st bo'lganlar go'yo ikizday, dunyodan ko'z yumguncha unutmas deb Gulchehraxonni dugonalaridan tabriklash so'z navbatini eshitamiz. Gülçehre Kemal, evliliğiniz, kalplerinizde, huzurlu ve mutlu olmasını diliyorum. Allah sizi hiç ayırmasın, hep mutlu olun. Gülçehre Kemal, bahtlı olun. Arkadaşım Gülçehre hem de Kemal, ömür boyu mutluluklar dilerim. Allah sizi hiç ayırmasın. Buradaki kvartira ya da ailemizin namından küçük bir hediyelerimiz var. Onları vermek istiyoruz. Qizlarimiz har doim mana shunday gulday ochilib yuringizlar. Bir qarsaklaringiz bilan. Chin bo'lsa, yurak bag'ri keng bo'lsa, mehnatda ham rohatda, doim hamrohing bo'lsa. Istar edim dunyoda faqat baxtli hayot sizga yor bo'lsin, kulib turgan shahlo ko'zlaringiz yana ming-ming bahorni ko'rsin. Kamoljon, sen uchun yana shirin tilaklar bilan yigitimizdan tabriklash navbatini eshitamiz. Kemal dostum, toyun kutlu olsun. Aşkavat ilinden Toyun kutlu olsun. Təzim olan kutlu olsun. Təzim de toy ettin, düşüngün biri olsun. Eten arzuluğun xaç olsun. Hiç yana doğun çıktın, hep alı gitti olun. Hiç adaların yüzünü görme. Elmen ama gülüp duran, rahat olma. Yaman gülümüz, değil gülüşüp değişmek olsun. Aşkavat ilinden salam koyvurdum. Hemmenize toyun kutlu olsun. Gelen dostlar, dostlarlar, ayağa doğurmak sağ olun. Yörümölünni, bizi bağla yol verin. Aşkavat'tan sizi kutlu gelin. Toyun kutlu olsun Emre'yle. Sağ bo'ling, tilaklaringiz amalga oshsin deb qolamiz. Aytganingizdek qabul bo'lsin. Oltin uzuk taqib yorning qo'liga, kirayapsiz yangi hayot yo'liga. Niyatingiz shirin porloq turmush quringizlar. Oq fatiha tilaymiz, baxtli bo'lingizlar. Baxt qasrini qurmoq bo'lsang, omad yo'lga yo'llasin. O'tib ketgan bobolarning pok ruhlari qo'llasin. Sizni ko'rib do'stlar doim havas bilan qarasin. Har qadamda yomon ko'zdan Alloh o'zi asrasin. Shunday ekan aziz mehmonlarimiz, kelin kuyovlarimiz uchun kuyov to'ramizni Parvon jazasidan duo berishlarini so'raymiz. Duo olgan omondir, qarg'ish olgan yomondir. Duo bilan el ko'karar, yomg'ir bilan yer ko'karar deganlaridek, kelin kuyovlarimiz uchun barchalaringiz qo'llaringizni ochishlaringizni so'raymiz. Uzaktan ve yakından gelen aziz mehmonlar, zatning o'zining chegarasi bor. Kelganlarimiz uchun rahmat. Shu bir duo bersak, so'ng qolganini davom ettirib beramiz. Ilohim ham yor bo'lsin, qilgan bo'lsin, sog' salomat orzuga bo'lsin. Nasib bo'lsa el yurtimizga borib, elning xizmatini qilib, ota enasining duosini olib, sog' omon baxtli oila bo'lishni Allohdan tilayman. Salomat bo'ling, aytgan niyatlaringiz qabul bo'lsin. Allohim sizlarni har yo'lda, har qadamda asrasin. Nimaki yaxshi niyatlar qilingan bo'lsa, bugun sizlar uchun qabul bo'lsin. San'atkorlarimiz shirin tilaklari bor bo'lsa, barchalaringizni sahnaga taklif qilamiz. San'atkorlarimizdan bir-bir tilaklar ila. Shobakram Umarov. Alloh uyingizga nur, qalbingizga huzur, oilangizga baxt, ishingizda omad, yaqinlaringizga quvonch, bir-birlaringizga esa ishonch ato etsin deb qolamiz. Hayot yo'llaringiz bardavom bo'lsin, baxtlaringizga hech qachon ko'z tegmasin. Lazzat. Sahnaga taklif qilamiz. Go'zal qizlarimiz, sizlarni ham. Tamam. Bu tilaklar bizdan. To'ydan so'nggi holimiz. Aka ruxsat bering. Kamal Gülchehra, men sizlere baxt to'yingiz bilan qutlayan, ömür boyu mutluluk dileyen. Hep şans, sağlık, mutluluk sizi hiç terk etmesin. Ömür boyu mutluluklar, sağ olun. Kamal Gülchehra, bugungi nikoh to'ylaringiz abadiy bo'lsin-da. Esda qoladigan kunimiz bo'ldi endi. Сегодня o'tkash to'y bo'ldi-da. Kamal, nima deyman ukam, jonim ukam. Baxtli bo'l ukam. Ena tana bir kerakli kelin bo'lsin kelinimiz. Ena tamizga, yurtimizga kerakli Kamaljon. Kamaljon bo'lsin. Sizlar. Hech qachon ukam güler yüzün solmasin ukam. Şu Turkmenistan'a borsam endi shu tuturmaydi. O'tganman bundan ziyod. Gulday o'ptiringlar hamsha. Nurli yuzlaringiz g'amlik ko'rmasin. Kulgan ko'zlaringiz namlik ko'rmasin. Pok qalbingiz kamlik ko'rmasin. Nikoh to'ylaringiz muborak bo'lsin. Hamma tilaklarimiz siz uchun. Kamol kelinimiz bilan baxtli bo'lib, nasib bo'lsa quchoqlaringizga bitta emas, egiz farzandlar yarashganlari rost bo'lsin. Nasib bo'lsa bir yil so'ngra farzandlar to'yini tabriklab kelish bizga nasib qilsin. Har doim Kamol Shomulovni dunyoda har doim mana shunday isming qolsin deganlar bir qasaklaringiz bilan. Mana shularda kursdoshlarim bor ekan, Kamaljon. Mana shularda kursdoshlarimning отдельно bir qo'shig'i bor ekan. Bepajon, bas. Bizlar toshlar. Hey! Kursdoshlar bizlar. Зажигай, зажигай. Kursdoshlar kelsin. Musafirning joni qattiq, savdolar ko'p. Davramizning o'rtasiga olamiz. Kamolday kuyov bo'laman deb yurgan yigitlarimiz, bo'ydoq yigitlarimiz sahnaga kelsin. Gulchehraga havas qilib turgan bo'ydoq qizlarimiz bor bo'lsa, o'rtaga kelsin. Bu gulimizni faqat bo'ydoqlar kelsin ammo. Qizlarimiz, bo'ydoq qizlarimiz bilan bo'ydoq yigitlarimizni o'rtaga taklif qilamiz. Qo'rqmangizlar, Turkiyada ishlab yuribsizlar. Yo'qmi bo'ydoqlar? Uylanganlik jurak qolmasin, yigitlarimiz kelingizlar. Bo'ydoq yigitlarimiz, marhamat o'rtaga, yigitlarimiz. Qizlarimiz. Nishonlimisizlar? Ha, qizlarni jig'itib qo'yasizlar. O yüzden birinchi yigitlarimiz uchun. Kamal atsinmi? Yigitlarimiz uchun kamal atsin. Qizlarimiz so'nggi nomerda kelar ekan, qizimiz otadi. Şimdi Kamal'dan navbati. 1, 2, 3, 7, ketdi. Yo'q, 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 yo'q. Kuyov gul siltamadi, kuyov babushka siltaydi. Kuyovning babushkasi siltaydi. Aferin. Bir qasaklaringiz bilan. Endi qachon uylanamizni aytib-aytib Kamol ham uylandi. Keyingi nomerdagilar. Babushkani kim bilsa, shuni to'yi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. Yigitlarimiz aldanmangizlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. 1, 2, 3, 4 tayyorlaninglar. 5, 6, 7 ketdi. Bir qasaklaringiz bilan keyingi kuyovimiz kostyum tushirgan yigitimiz bo'lsin. Aslan, Hasan. Aslan yigitimizga qarsaklar bilan. Hasan uchun bir qarsaklaringizni olaylik. Nasib bo'lsa Hasanning shiftini ham topamiz. To'yingizda xizmatda bo'laylik. Endi yigitlarimiz, iltimos sizlardan navbat beringizlar. Go'zal qizlarimiz qarashib turibdi. Nishonda emas ekan. Go'zallikka boyilganlar shu yerda qarmoqni tashlab bilasizlar. Marhamat qizlarimiz, kelingizlar. Bo'ydoq qizlarimiz, bor bo'lsangizlar kelingizlar. Marhamat. Marhamat qizlar. Qizlar vaqtimiz yo'q. 2022dan qolib ketasizlar. Keling qizlar. Go'zal qizlar uchun har doim shunday go'zal bo'lingizlar. To'ylaringizda Gulchehra kabi kelin bo'lingizlar. Sizni ko'rgan yigitlarimiz hammalari ko'zlari ikkita emas, to'rtta bo'lib turibdi. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. Qizlar yigitlarga aldanmangizlar. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ketdi. Qizlarimiz nasib bo'lsa, qo'sha to'y bo'lsin. Bo'lmasa olmisin bo'lsin. Bir qarsaklaringiz bilan omon bo'ling. Har birlaringizning xonadonlaringizga shunday to'ylar nasib qilsin. Farzandini uylantiraman deb yurgan otalarimiz bor bo'lsa, nasib bo'lsa, Kamolday kuyov bo'lsin o'g'illaringiz. Qizlarini turmush qurdiraman degan onaxonlarimiz, otalarimiz bor bo'lsa, Gulchehraxon kabi kelin bo'lsin. Nasib bo'lsa, hammalaringizning ishlaringizda omad yor bo'lsin. Musofir yo'lda sog'likli yurish hammalaringizga nasib qilsin. To'ylarda diydor ko'rishish, to'ylaringizda biz ila Kamol Shaulov xizmatingizda bo'laylik. Tuningiz xayr o'tsin, yaxshi dam olingizlar. Kelgan barcha mehmonlarimizga boshimiz yerga yetguncha ta'zim qilamiz. Kamoljonni to'ylarini Turkmanistonda nishonlaymiz degan edik. Nasib qildi, Istanbulda nishonladik. Barchalaringizga to'ylar nasib qilsin. To'ylaringiz to'yga ulaşsin. Mana şurada akalarimiz, ukalarimiz do'stim do'stimni zakaz qilyapti, uka. Bir minut. Do'stim do'stimdan bugun biz aytmaymiz, bugun qizlarimiz aytadi. Avvalambor Turkmaniston aholisi, Turkmaniston san'atkorlariga ta'zimdaman, meni bag'rlariga olib, hech qachon begona qilib kamsitmaganlari uchun men o'zbekistonlikman chunki. Qani marhamat, unda zakazlarga bino do'stim do'stim jivo bo'lar ekan. Qo'ldan kelgancha aytib beramiz endi. Qani ketdik, Redan. Yeah.